Do'konimizga yengil olib kelib qo'yganmiz. Ko'rib turgan o'yinchog'ingiz narxi 85 ming so'mdan. Bu o'yinchog'imizni ko'rib turganingizdek maxsus mikser mashina bu yoq tomonda, o't o'chiruvchi mashina bu yoq tomonda KAMAZ, bu yoq tomonda o't o'chiruvchi mashinani kralli variant olib kelganmiz. Sifati yaxshi, plastmassadan ishlangan, ko'rib turganingizdek ranglari ham yorqin chiqqan. Xo'p, o'yinchog'imizni asosiy vazifasi oddiy mashina qo'ynisi bo'ladi. Qo'llari ham sifati yaxshi ishlangan. Keyin o'zini bolti bor, bolt gaykalari bor. Keyin o'zini shunaqangi отверткasi bo'ladi. O'zi отверткасida полный yechib, misol uchun 100 dan 0 ga qilib yechib, yana boshqatdan qotirsa bo'ladi. Sifati ham yaxshi ishlangan, o'zini ikkita dona отверткasi bo'ladi. To'rtta dona mashina mana shu to'plamda narxi 85 ming so'mdan. 3 yoshdan katta bolajonlarga tavsiya etiladi. Keyin bu ikkinchi ko'rinishiga bor, xuddi shuni drelligi bor. Batareya qo'shsa drelli ishlaydi. Bunda ichida hop, bunda o't o'chiruvchi mashinasi, bu yoq tomonda KAMAZi, bu yoq tomonda ekskavatori, keyin мусор mashinasi bo'ladi ichida. Keyin bitta отвертка, keyin drelli bo'ladi. Narxi 100 ming so'mdan, sifati yaxshi. Plastmassalari ham ancha ranglari yorqin ishlangan. Qirrasi bo'lmaydi, bolajonlarga zo'r, bosh qotirma ham qiziqarli o'yinchoq. Do'konimizda bundan ham qiziq o'yinchoqlar bor. Do'konimizda kutib qolamiz.